Zo'rini olaman degan okalarimiz bo'lsa. Hayda, hayda. Bitta pachkaga 20 ming dollarga sotilgan buqani ukasi kelgan mana. Shersdagi yakka o'zini olsa necha pulga beramiz? Bitta pochkaga ketadi Odil aka. Bitta pochkaga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman. 2 metrdan oshiq 1 tonna 750 kg mol aka. Mana qarang, men ko'rinmayman Odil aka. Aha, bo'ldi, zakon ana endi isbotladik. Mana 2 metr hamma aka, men balandda turibman, buqa pastda mana, men balandda turibman. Shu. Narxi 10 ming dollar. Shu, 10 ming dollar aka. Mana qarang. Olsin maza qilsin aka. Mashalloh. Qani siz bu yoq bet ko'rsangiz. Odil aka 3 yosh mol. 3 yosh mol. Yuvoshligini ham qarang. Jonivorning yuvoshligini qarang. 93lik 4 2 3 5 ga aloqa. Hamma joyi sog'lom. Aka bu hali yetilmagan. Bu zotga ishlagan bu mol. Bu yetilmagan. Hali 2 yil yana zotga ishlaydi, xudo xolasa.